Film ijodkorlari nima hisobiga daromad qiladi? Albatta, birinchi navbatda kinoprokat, yana DVD disklar sotuvi va arendasi, shuningdek televizion kanallardagi translyatsiyasi va streaming huquqlari. Bular orasida keltirgan pullarni hisoblashning eng oson bo'lgani albatta kinoprokat, ya'ni filmning katta ekrandagi tomoshasidan so'ng tushgan daromadlar. Kinoning qanchalik kassabopligini ham aynan shu belgilab beradi. Bugun sizni kino tarixidagi ko'z ko'rib, quloq eshitmagan darajada katta daromad keltirgan kassabop filmlarning reytingi bilan tanishtiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli Kino Sharh kanalining obunachilari. O'ylab qarasak, siz tomonidan doim iliq kutib olinadigan top 10 taliklarni tuzmaganimizga ham ancha bo'libdi. Bugungi top 10 taligimizni eng kassabop filmlarga qaratishga qaror qildik. Bugungi top 10 talikni Qasoskorlar Altron erasi filmi ochib beradi. Bugungi reytingimiz eng pastki pog'onadan eng yuqoriga qarab yo'l oladi. Eng pastki deganda biz sifatda past yoki kinoteatrga kam odam kelgan filmni nazar tutmayapmiz. Aksincha, 2000-yil yildan 2021 yilga qadar suratga olingan va namoyish qilingan filmlar orasida eng kassabop filmlarni nazarda tutyapmiz. Demak, qarshi oling. Va bu reytingdagi 10-chi o'rin egasining kassa yig'imlari ham tasanno deyishingizga arziydi. Demak, 2015 yilda ekranga chiqqan Marvel super qahramonlari haqidagi komikslar asosida tasvirga olingan super film Qasoskorlar Altron erasi kartinasi gigabaytlab spesifiklarni, istarali qahramonlarni, sirli sarguzochlarni o'zida jamlagan. Natijada esa kassa yig'imlari ham shunga yarasha bo'lib, 1,402,805,868 dollarni tashkil etgan. Film haqiqatda ham tomoshabinlarning shu puliga arziydigan darajadami yoki bu shunchaki Marvelning shov-shuvli reklamasi natijasimi? ITV orqali bu filmni o'zingiz tomosha qiling va javobini topib ko'ring. ITV yangi avlod televideniyasi. Sprashivish. Top 10 taligimizning 9-chi o'rnida Disney kinokompaniyasi tomonidan suratga tushirilgan 58-chi multfilm Muzjirak 2 joy oldi. 2019 yili 13 fevral kuni ushbu multfilmning treyleri internetga qo'yildi va bir necha kun davomida 117 million marta tomosha qilindi. Treyler ham ko'rishga arzigan-ki, Muzjirak 2 katta ekranlarga chiqishi bilan tomoshabinlar kinoteatrga oqib borishdi va multfilmni olqishlar bilan kutib olishdi. Kinotanqidchilar film animatsiyasi, qo'shiqlari, vizual ko'rinishi, aktyorlar dublyajiga yaxshi baho berishdi, ammo uning syujeti zaifroq deb topildi. Lekin shunga qaramay kartinaning kassa yig'imlari 1,450,026,933 dollarni tashkil etdi. Bugungi reytingimizning 8-chi o'rnidan Forsaj 7 joy oldi. Forsaj 7 nafaqat kassa yig'imlari, undan tashqari ko'plab reytinglarda ham, sifat bo'yicha ham va suratga olinayotgan paytda eng ko'p yo'q qilinib yuborilgan mashinalar bo'yicha ham rekordlarni yangilagan va undan tashqari yana bitta jihati bilan ham e'tiborni tortdi. Premyerasi 2015 yilda bo'lib o'tgan filmdagi bosh qahramonlardan biri 2013 yilda yo'l transport hodisasi oqibatida vafot etgan Paul Walker ishtirok etgan. Bu fojiadan so'ng ssenariy biroz o'zgartirilib, Paul Walker ishtirokidagi yana bir-ikki sahnalar tasvirga tushirildi. Qanday qilib? Aktyorlarning ukalari Caleb va Cody ishtirokida filmning tomoshabinlarida katta qiziqish uyg'otib, 1,516,045,911 dollar daromad keltirganining sabablaridan biri ham shu bo'lsa ajab emas. Top 10 taligimizning 7-chi o'rnidan yana bir bor Qasoskorlar joy oldi. Bu safarga Qasoskorlar 2012 yilda suratga olingan. Fikrimcha tomoshabinni oddiy va zerkarli kundalik hayotdan chalg'ishiga ko'maklashuvchi bu kartinada super qahramonlar haqiqatda super bo'lib ko'rinishlari uchun janglarni sahnalashtiruvchi mutaxassis Jonathan Aizbiodan dars olishdi. Aizbio ularni ushu, kung-fu, kali singari jang san'atlariga o'rgatdi. Super qahramonlar yorqin vizual effektlar fonida shunchalik qoyilatib jang qilishadiki, butun dunyo kinoteatrlarida tomoshabinlar 1,518,818,988 dollarni qoldirib chiqishganligini bilmay qolishdi. 6-chi o'rinda musiqiy animatsion film Qirol sher joy oldi. To'g'risini aytsam, Qirol sheri na film deya olaman, na multfilm, na animatsion film. Uzoqroqdan qaraydigan bo'lsak, Animal Planetga o'xshaydi. Xullas, bugun 6-chi o'rindan Qirol sher joy oldi. Yana ijodkorlar filmga haddan ziyod mehr berib, ularni haqiqiylarga maksimal darajada o'xshatishga harakat qilishgan. Hayvonlarda bo'lsa nima bo'lmaydi? Barakala, ta'sirchan mimika bo'lmaydi. Oddiy Qirol sher multfilmini eslang. Simbani kulgili ishoralari, ta'sirchan yuz ifodasi uchun yaxshi ko'rmaganmidingiz? Nima bo'lganda ham emotsiyasiz qahramonlardan iborat 2019 yilgi mazkur kartina kinoprokatda 1,656,943,394 dollar pul ishladi. Marhamat, 5-chi o'rinni kutib oling. Dinozavrlar haqida suratga olingan filmlarning 4-chi qismi Yura davri dunyosi. Ammo olimlar o'z tajribalari bilan boshga balo orttirganligini tomosha qilish ancha maroqli bo'lgan. 2015 yilda ekranga chiqqan bu kartina bosh qahramonlarining dinozavrlardan poshnali tuhridan qochib yurganligini hisobga olmasa, film yomon chiqmagan.
Yaxshiamki ilk g'oyadan, ya'ni raptorlar va insonlar geni chatishtirilishidan hosil bo'lgan dinozavr odamlarni bosh qahramon qilish g'oyasidan voz kechilgan. Bunaqangi g'alati sujetdan film 1 milliard 671 million 713 208000 dollar to'play olmagan bo'lardi menimcha. Reytingimizning 4-o'rinda ham qasoskorlar joy oldi. Necha marta qasos olish mumkin? Bu filmning nomi ham aytib turibdi. Qasoskorlar cheksizlik jangi. Xullas, 4-o'rinda ham qasoskorlar. To'liq IMAX raqamli formatda tasvirga olingan ilk Gollivud kinokartinasi 2018-yilda tomoshabinlar hukmiga havola etildi. Kartina rejissyorlari aka-uka Russolar Marvelning ulkan kinematografik olami barcha qahramonlardan katta mazak yig'ishni uddalashdi. Ammo bizningcha u ma'noli sujetga ega filmga aylana olmay, action sahnalariga boy yorqin mozaikaligicha qoldi va shu holatida 2 milliard 50 million dollarga yaqin pul ishladi. Mana kuchli uchtalikka ham yetib keldik. Kuchli uchtalikimizdan Yulduzlar jangi kuchning uyg'onishi filmi ochib beradi. Bilasizmi, mazkur kinofranshiza birinchi bo'lib ekran yuzini ko'rgan qismi 1977-yilgi Yulduzlar jangi 1 emas, 4-chi epizod nomini olgan. Mana shu ilk film o'z vaqtida omadli chiqib, jar yoqasiga kelib qolgan 20-asr Fox kinokompaniyasini bankrotlikdan qutqargandi. Original trilogiyadan aynan mana shu 4-chi, keyin 5-chi va 6-chi epizodlar o'rin olgan. 1-chi, 2-chi va 3-chi epizodlar undan ancha keyin prequel sifatida tasvirga olinadi. Biz so'zlab berayotgan kasaba filmlar reytingidagi 7-chi epizod bo'lsa, 2015-yilda namoyish etilgan bu kartinada rejissor nostalgiyaga berilib, 77-yilgi ilk filmga taqlid qilgan va ko'p narsalarni u yerdan ko'chirib olganiga qaramay, kartinaning kassa yig'imi 2 milliard 68 million dollarni tashkil etdi. 2-o'rinda qasoskorlar final jangi joy oldi. Aniq final jangimikan? Qasoskorlarning fanati bo'lmasam-da top 10 taligimizni tayyorlaganimcha bu kinofranshiza bilan qadrdondek bo'lib qoldim. Axir bu hazil akam gap emas. Reytingimizdagi o'zi 10 tagina bo'lgan o'rindan 3tasini ayni bir kinoseriya filmlari egallab tursa. Xo'sh, 2019-yilga qasoskorlar nimasi bilan salkam 2 milliard 798 million dollar daromad keltirdi. Nihoyat tugagani bilan. Bu mening javobim. Siznikini bo'lsa izohlarda kutib qolaman. Va nihoyat top 10 taligimizni 1-o'ringa ham yetib keldik. Bu filmni tanishtirishimdan avval to'g'risini aytsam tanishtirish ham hojati yo'q. Bu film kino industriyani bir boshqacha qilib yuborgan va uchta achkilani ommalashishiga sababchi bo'lgan filmlardan biri hisoblanadi. Ha, bu albatta James Cameronning Avatar filmi haqida gap ketmoqda. Marhamat, 1-o'rinda Avatar filmi. Kinematografiyada revolyutsiya qilgan Avatar filmi 3D effektlarni so'nggi urfdagi qimmat o'yinchoqlardan ma'noli badiiy film yaratishda ishlatiladigan mukammal instrumentga aylantirdi. Urushlar qoralangan filmda eko chaqiriq mavjud. Ijodkorlar Pandora tabiatini sun'iy texnologiya yordamida shunaqangi chiroyli qilib yaratishlari kerak ediki, film tomoshasidan so'ng insonlar atrofga boqib, ona zaminimiz yerni qanday ahvolga keltirib qo'ydik degan o'ylarga to'lishi kerak edi. Filmning kassa yig'imlari 2 milliard 833 million 679 794 dollarga yetish sabablardan biri ilgari hech bir kartinada uchramagan ishonchli va sifatli fantastik olam namoyishi bo'lsa, ikkinchisi nima ekanligi haqida bosh rol ijrochisi Sam Worthington aniq va tiniq intervyu bergan. Avatarda yurak bor. Bu kartinaning asosiy spets effekti. Sizdachi, Avatarning nimasi yoqadi? Albatta javobingizni izohlarda yozib qoldiring. Aziz tomoshabinlar, bugungi top 10 taligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosing. Kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, nimani kutyapsiz? Albatta obuna bo'ling. Keyingi epizodda ko'rishguncha hammaga xayr.